Assalomu alaykum hamma vatandoshlarimizga. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonlarimiz Urganch shahrimizda, Bolida rayonida, hurmatli obunachilar, bir qavatli 150 kvadrat metr bo'lgan xonadonlarimiz bilan tanishib o'tamiz. Шпаклёвка holatida ekan, bir обои kam esasizlar. Dokument ham 100% tayyor. Garajli, balkonli variant ko'rib turgansizlar. Durar ham bor, barter ham bor, xohlasangiz наличка qilamizlar. Dokumentidan muammosi yo'q. Durar desangiz ham kelib, ustida oyini, vaqtini kelishib, savdolashib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Наличка pul bo'lsa kelishadi azizlar. Durar bo'lsa shu bahoda beriladi. Qaytib berilmaydi. Ko'rib turgansizlar, hovli joylarimiz ko'p. Kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, mulkiyatini yonidan olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib, kelishib olasizlar, hurmatli obunachilar. Birinchi угловой dan boshlaymiz. Yana ko'rib turgansizlar, variantlar ko'p bu yerda, hurmatli obunachilar. 10-13 dana hovli joyimiz bor. Xohlagangizni kelib savdolashib olishingiz mumkin. Birinchi garajdan boshlaymiz. Mashina qo'yadigan места lari bor. Oldinda ko'rib turgansizlar, ko'chalar ham полный toshlar tashalgan, media toshlar, kanalizatsiya chiqqan, endi стяжка bo'lgan garajimiz, balkon ham bor. Kirishi ishlari, darvozalar ajoyib sifatli xillardan qo'yilgan. Birinchi угловой ni ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Bu угловой imizni bilasizlar, afzallik tarafi hamma oynasi ko'chaga qaragan bo'ladi. Azizlar, shu vajdan ham e'tibor qilasizlar. Ko'chaga qaragan bo'ladi. Xonalarniki o'rtadagi, xonaniki ichon tarafi, ya'ni dalani qaragan bo'ladi. Bu yerda свет счётчик ini щит i ko'rib turgansizlar. Garajimiz yine размер 3 6 razmerda, devorlar suvoqdan chiqib turibdi, потолок lar plastik qilingan, elektromontajlari полный hamma joyda taq bo'lib turibdi. Azizlar, girib yoshiydigan состояние da, bir обои ekamiz. Bu yerda ham yana profil registrlari bor. Аккуратный qilib qo'yibdilar xonadonimizni. Bu yerda yana yomg'ir yog'ganda suv ketadigan yerlar ham bor. Hech bir kamiz joyi yo'q. Xonadonimizda цоколь lar ham yana ko'rib turganingizdek 5 qator urilgan pishgan karishda. Bismillah deb ichki qismi bilan tanishib boshim. Kelgandan прихожий места si, прихожая qo'ysangiz bo'ladi. Bu o'ng tarafimizda bu yerda elektrika avtomatlari, dalonimiz ham keng tushgan. Chap tarafimizda esa kafellar qilingan, раковина lar места sini qo'yib beriladi раковина lar, kanalizatsiya, suv, sovuq suv toshkalari bu yerda podvalini ham ega. Ajoyib xonadon, 150 kvadrat metrda joylashgan, hurmatli obunachilar. Ham garaj ham bor. Mashina uchun berimiz 3 10, uzunasi bir 10 metrlar bor, hurmatli obunachilar. Oyoq taglari pol, profil registrlari bor. Devorlar шпаклёвка dan chiqqan, baland etib solingan. Ko'rib turganingiz, потолок lar ham gipsokarbondan figura qilganlar. Joyimizni dokumentidan muammosi yo'q, azizlar. Ajoyib место da joylashgan. Zo'r место. Bol idora tarafda, hurmatli obunachilar. Bir qavatli hovli joylarimiz 150 kvadrat metr. Telefon qilsangizlar, mulk egasini nomeridan beramiz, xohlasangiz o'zlari bilan uchrashtirib, gaplashtirib, savdolashtiramiz. Hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimiz zal qismi bo'ladi. Zalini ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli vatandoshlar, zalimiz 3-16 metr razmerda, shu garajimizni usti, bu yerda profil registrlar, elektromontajlar bo'lgan, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Потолок larimiz ham figura qilingan. Balkonni ko'rsatib o'tsak, yashaning balkon ham pol bo'lib turibdi. Rilalar o'rnatilgan, yonidan gazlar kelib turibdi. Gaz va suvlardan ham muammosi yo'q, vatandoshlar. Hech bir narsasidan dokumenti tayyor turibdi. Xohlasangiz наличка kelishsangiz, to'g'ri notariusga boriladi. Hurmatli vatandoshlar, bu tarafimizning спальный qismi bo'ladi. Eni 3-10, uzunasi 3-70 lar bor. Devorlar, потолок lar шпаклёвка dan chiqqan. Hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimiz esa oshxonamizning bu yerda fartuqlar qilinadi, ya'ni fartuqlar uchun шпаклёвка urilmagan. Gaz toshkalari ham, suv, kanalizatsiya toshkalari ham bor. Oshxonamiz ham o'rtacha kattalikda, oyoq taglari pol bo'lgan. Eshiklari MDF eshiklardan. Bu uchinchi xonamiz, ya'ni kattalar uchun спальный joyi. Bu yer 4 metr uzunligi. Azizlar, 3-4 metr razmerda, podvalidan ega. Oynasi ko'cha tarafi, orqa tarafga qaragan, bu yoqda ozgina bir места si bor, mayda chuyda qo'yish uchun места lar bor. 150 kvadrat metr. Kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, azizlar. Mulk egasini yonidan olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olasizlar. Bu yerda hamma o'zi qo'yib beradilar. Ariston, vanna, unitaz, раковина hammasini qo'yib beradi. Dami котёл lar o'rnatilgan, ko'rib turgansizlar. Gazda gap turibdi. Потолок lar plastik, elektromontajlar bo'lgan, rozetka, включатель larni qo'yib taxlab beradilar. Bu tarafimizni ham maydachalar qo'yish uchun bir kichkina orqasida место qoldirganlar, shashlik pishirmaga paxsalar yo'rilgan. Bizda ajoyib xonadon, угловой bilan tanishib o'tdik. Xohlasangiz o'rtada, xohlasangiz угловой ni olishingiz mumkin. Narxi 500 million so'm aytilib turibdi, ustida kelishadigan yeri bor, hurmatli vatandoshlar. Угловой qaytalarmi, yo'qmi, kelib mulkiyasi bilan gaplashasizlar, o'rtadagilar qaytib kelishib beriladi. Наличие bo'lsa, durara bo'lsa qaytilmaydi, vatandoshlar. Xohlasangiz barter ham bor, xohlasangiz durar ham bor. Oyini gaplashasizlar, yili oyini gaplashib, mulkiyasi bilan savdolashib olaverasizlar. Narxi 500 million so'm. Garajli, variantli, balkonli joylar, azizlar. Joylarimizda umuman gap yo'q, mustahkam etib qurilgan. Pollar ham yana ko'rib turganingizdek mustahkam. Bir lak urib, obod qilib bersangizlar, zo'r joy bo'ladi. Orientirni aytib o'tadigan bo'lsak, Balidarada, hurmatli obunachilar, 150 kvadrat metr bo'lgan hovli joylar. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videolarimizni kengroq tarqatish uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilamiz. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.